Hammaga hello do'stlar, sizlar bilan Enzo. Jigarlar, bugun shunaqa вообще akkauntni, ya'ni oldski akkaunt emas, вообще zo'r akkauntni обзор qilamiz. Bu akkaunt 47 level bo'lib turib, lekin 9 oyning ichida bunaqa вообще ko'tarilish вообще bo'lmaydi. Ancha muncha ishroq bo'lishi mumkin. Jigarlar, shuning uchun mana boshlasak, уже mana 810 UC, bu degani bir 100 ming yoki 150 ming atrofida bor degan. Bitta kirsak, bu yerda, jigarlar, Godzilla budir, ya'ni o'qi Godzilla qizili, jigarlar, va mana set ham bor. Bu set вообще, jigarlar, buni bilgan biladi, jigarlar. Va bu setlar bor. Bular ham old set. Bu esports seti, ya'ni yaqinda olingan. Bu esa oddiy set, har doim endi oddiy set bu va bular oddiy set hozircha. Bu oddiy set emas, bu ancha muncha zo'r set. Birinchi muzlikda kelgan bu set, menimcha, eslasam. Ha, bu yerdan bu setlar, ancha qolgan setlar oddiy setlar. Ha, qolgan setlar oddiy set. Ular hech narsa emas va ketdi уже mana bu yerda oltinchi nima sezondan boshlab ketdi. Va bu yerda mana kaska va hokazolar bor. Bu yerda menga yoqqani ko'pincha mana yoqdi va ana bu shu ikkalasi yoqdi. Вообще qilib qo'yibdi lekin. Va mana har nimalar, bu ochkilar. Ochkilar uncha qiziq emas. Va nimaga keladigan bo'lsak, ya'ni maskalarga keladigan bo'lsak, yaxshi-yaxshi maskalari bor. Vektor aka bor, Vektor akaga qo'yamiz. Va вообще endi bu вообще qiziq jigarlar. Mana shu bitta set va mana set, jigarlar. Buni bilgan biladi-yu, a, jigarlar, buni bilgan biladi. Va bu oddiy setlar. Va buchi, jigarlar. Bu вообще ya, jigar. Va bu yerdan oddiy set va bu ham ancha zo'r set. Mana voy qilib set bu. Va qolganlari oddiy setlar. Qolganlari oddiy setlar. Bu set ham нормальный ustidagi va shtonlardan, shtonlar ham yaxshi, lekin bu bor. Hadok, Hadok yo'q ekan. Oldingi akkauntimizda Hadok bor edi va Reyki, ya'ni bu nimasi bor ekan? Nima edi? Botinkasi bor ekan va qo'llarda hech narsa bo'lmaydi, har doimgidek. Aniq hech kimda hech narsa bo'lmagan. M416 bulardan 3 ta. M416 bitta Graza bular. Bu ya'ni bular. Yana SBdan korrektor bor ekan. Winda, oh. Va bulardanchi? Ya, bular qiziq emas, qolganlari qiziq emas. Холодное оружие. Uy, manisi bor ekan. Va bu qiziq emas, mana. Nimaga kelib ketdi? RPlarni ko'radigan bo'lsa, RP olingan. RP olingan. 100. Yaxshi. RP 100. Va bu yerdan keladigan bo'lsak, nima? Yo'q. Yaqinda bo'ladi deyapti, ya'ni manimcha shunisi bo'ladi deyapti. Va bular bu qiziq emas. Laboratoriya. Nechta rujasi bor ekan? Oh, yaxshi. 5 ta rujasi bor ekan. Birinchisi sal qolibdi. Ikkinchisi bu yaxshi. Uchinchisi nimaga pasht 3 ekan. Bunisi 2. Va bunisi esa 2. Akkaunt yaxshi, ko'rsanglar. Endi nimaga o'tamiz? Moshinalar. Sedandan bitta bu, yaxshi bu ham. Baggidan ikkita. Mana ikkalasini bilasizlar. Нормальный, нормальный lar. Другой dan endi bular uncha qiziq emas. Aeroplanga ham bor ekan даже. Va birinchi keladigan emotsiyalar bular. Emotsiya boya вообще zo'r ko'rdim. Bu emotsiya bor ekan. Buchi, bu uncha emas yalla. Mana o'sha bu вообще bular oddiy set. Mana mana ham bor ekan. Bu bu endi mana o'sha bu buni bilgan biladi. Buni birinchi marta ko'rishim. Va biz bilgan mana Godzilla. Oh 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 oh. Buni bilmadim lekin. Bu qiziq emas. Bu parashyutlardan. Bu ham qiziq emas. Hadi ketamiz. Oh. Tuyasi bor ekan. Oy, mana uni qaranglar jigarlar. Biratimiz full Godzilla set yiqqan. Qaranglar. Full Godzilla set yiqqan menimcha. Jigarlar вообще bam bomba, bomba. Va matdan keladigan bo'lsak, bular oddiy papalar, ya'ni mamtan ko'rsata qolay, bular o'zlariniki, o'zlariniki. Oh, lobbilar ko'p ekan. Va bu yerdan 108 ta yoqqan ekan. И bu yerdan ko'rsak, papalari juda ham ko'p. Va bu yerdan bu endi biz hech narsaga tegmaymiz deb rozi bo'lganmiz, hech narsaga tegmaymiz. Bu ikkitasi yo'q ekan. Ne oladi tur yana bilmadim. Bu ham buni bu boshqa narsa endi. Endi nimaga ko'rsatamiz? Hamma narsasiz yaxshi. 810 UC bor ekan. Endi nimani ko'radigan bo'lsak, Emirates ikkita dona ekan. Hech narsa qilmaydi. Saudiya Arabistoniga ham qo'ygan ekan. Va bu yerdan hokazolar. Nimani ko'rsataylik yana, nima bor? PK degan ekan. Nimani вообще zo'r jigarlar. Korona bir. Mana jigarimga set. Davay jigarlar endi bu yerda bitta set. Jigarim uchun bitta set. Tepasiga mayli shu qo'laversin, tepasiga shu qo'laversin. Pastiga esa men boya ko'rdim, men buni yo'q emas. Mana shuni pastiga paypoq turaversin. Nimalar qolib ketibdi-ku? Sumkalar qolib ketibdi-ku jigarlar. Mana sumka shunaqa ekan. Sumkalari. Ikkiga esa, ya'ni ikkiga bu sumka, birga qaysi biri yarashar ekan? Ya'ni mana yarashar ekan. Shu va buni olamiz. Normalnisini qo'yish kerak, ya'ni normal. Shuni qo'yamiz. Va kaskadan уже shuni yoki shuni qo'yishgan yaxshi yoki bumi? Internet ishlamayapti, ancha-muncha jigarlar. Ekran zapis ketyapti-da. Mana buni, mana unisi yaxshi ekan. Tepadagisi. Tepadagiga o't. Va Godzilla bular ancha-muncha. Va Godzilla shlem bor ekan jigarlar. Godzilla shlem zo'r. Ko'rsanglar mana. Mana 4000 ta 3 ta bor ekan, yaxshi. Akkauntda 810 UC bor, druzyasida 76 ta odam. Va pitomec, ya'ni nimalarga shular qolib ketibdi-ku bular. Bularda nechta bor? Nega chiqib ketdi? Emitsiyani ko'ramiz. Orujiyalari yaxshi. O. Короче, jigarlar, akkauntimiz shunadan iborat bo'ldi. Va qo'liga нормальный оружие ni ishlatib qo'yamiz. Mana. Ha, shunaqa bo'lar ekan. Shunaqa set. Yaxshi. Вообще zo'r. Нормальный akkaunti. Ko'rsanglar bo'ladi. Yaxshi akkaunt. Короче, hammaga xayr, do'stlar. Sizlar bilan Enzo bo'ldi. Shu akkauntni berib turganga rahmat. Va biz videoni tugatdik.